Hirotomi Igarashi Yaponiyaning o'ng qanot millatchisi. U Yaponiya uchun atom bombasini yaratish vaqti keldi deb hisoblaydi. U boshchilik qiladigan guruh Yaponiyadagi 1000ga yaqin o'ta millatchi tashkilotlardan biri. Bu guruhlar urushdan keyin qabul qilingan tinchlikparvar bosh qonun va Amerika bilan ittifoqchilikka qarshi. Bizning mamlakatimizga yana hech qachon bomba tashlamasliklari uchun yadroviy qurollarga ega bo'lishimiz kerak. Ayniqsa hozir Xitoydan tahdid bo'lib turgan bir paytda. Xitoyning Yaponiyaga qaratilgan 300 ta yadroviy raketalari mavjud va bizda Shimoliy Koreya ham bor. Bu mamlakat xuddi pichoq ushlagan telbaga o'xshaydi. 6-avgust kuni Yaponiya Xirosima fojiasini xotirlaydi. 10 minglab insonlar uchun motam tutadi va atom qurolining yo'q qilinishiga qarshi qaratilgan kurashga qayta bel bog'laydi. Bomba portlaganda sizga nima bo'lgan? 83 yoshli Keigo Oguragiga o'xshash o'sha dahshatni o'z ko'zi bilan ko'rganlar soni ozayib bormoqda. U xotiralar xiralashib borayotgan va Yaponiyaning atom bomba ishlab chiqarmaslik ahdi zaiflashayotganidan xavotirda. Omon qolganlar juda qo'rqishadi, chunki bizda ko'plab elektr stansiyalar bor. Bu bomba yaratish uchun hamma narsa mavjudligini anglatadi. Bizda plutoniy va yadroviy qurolni yaratish texnologiyasi ham bor. Bu ish hozir oson bo'lishi mumkin. Mutaxassislarga ko'ra, agar Yaponiya istasa, atom qurolini juda tez ishlab chiqarish mumkin. Ularda 47 tonna plutoniy zaxirasi bor va bu har qanday atom quroliga ega davlatnikidan ko'pdir. Urushdan keyingi tarixda ilk bor Amerika prezidenti ochiqdan ochiq va qayta-qayta Yaponiya o'zini himoya qilish vaqti keldi demoqda. I think that is the biggest change and sort of the biggest cause. Menimcha bu eng katta o'zgarish va xavotirlanish uchun eng katta sababdir. Agar Yaponiya o'z imkoniyatlariga ko'proq tayanmoqchi bo'lsa, menimcha bu birinchi navbatda Amerikaning xavfsizlik kafolatlariga bo'lgan ishonchining yo'qolishi bilan bog'liq. Xirosima fojiasidan keyingi 75 yil davomida Yaponiya Amerika himoyasi ostida edi. Endi esa amerikaliklar rostdan ham uylariga ketishganda nima bo'lar deb o'ylana boshlagan.